Hoş ortoqlar, assalomu alaykum. Meksika Amerika chegarasidagi oxirgi yangiliklar. Xo'sh, Biden administratsiyasi Meksikaga shu chegara bilan shug'ullanadigan, shu katta lavozimda ishlaydigan odamlarni o'zini komandasidan yubormoqchi. Yaqinda bular borib, Meksika bilan shu chegara masalasini muhokama qilmoqchi. Chunki judayam o'zi ko'p odam kelyapti. Kunida 12 mingta odam kirayotgan ekan. Endi O'zbekistonda men aytganim yo'q, butun jahondan. Bular uspet qilmayapti buncha 12 mingta odamni joylashtirishga. Qamoqdagi qamoqlarda joylar qolmagan. Borderlarda joylar qolmagan. Nima qilsin endi bular? Shuning uchun endi o'zi kuchi yetmayapti. Endi Meksikaga borib, endi bular Meksika bilan gapirib iltimos qilmoqchi shu chegarani mustahkamlash bo'yicha. Xo'sh, nima gaplar yana? Ozman orqaga nima qilaman? Boramiz bu yerda. Qani bilan Meksikadan nima xohlaydi? Nima haqida gapiradi? Shuni o'zi ko'ramiz. Tak, o'zi 1 sekund. Qanday edi uni qilishi? O'zi 1 minut. Ha, bu edimi? Yo. Da, chiqib ketdi. Mana hozir. Mana pasta bilan, mana bitta yozyapti bilan aytayaptiki, bizlar nimani iltimos qilamiz? Meksikadan shu Gvatemala bilan chegarani mustahkamlashdi. Gvatemaladan odamlar o'tishini shu nazoratga olishdi, qiyinlashtirishdi. Mana sizlar bilasizlar, endi eshitganmiz, ko'rgan bo'lsalar, hozir ko'p odamlar ham biladi. Odamlar Nikaragua ketadi, Nikaragadan keyin El Salvador, El Salvador qilib Gvatemala keladi-yu, Gvatemaladan keyin Amerika o'tadi, Meksika o'tadi. Endi bular aytayaptiki, shu Gvatemalada o'tishni qiyinlashtiringlar. Keyin Meksikada ichiga agar o'tgan taqdirda ham avtobuslarni tekshiringlar, samolyotlarni tekshiringlar, mashinalarni tekshiringlar. Chiqib shu Amerikaga kelish qiyin bo'lsin. Mana shu bilan niyati, shuni iltimos qilmoqchi. Gvatemalani chegarasini mustahkamlash, Gvatemaladan odamlar kirish qiyin bo'lsin, ili kirmasin. Kirgan taqdirda ham Meksikada ichida bemalol yura olmasin. Bu degani tekshiringlar degani. Endi bu nima degani? Bu ham mayli bular xo'p desa ham endi nima bo'ladi? Endi narxlar ham oshiriladi. Meksika ularga farqi nima? U ham ular odamlari bizaniday, milisalari, korrupsiya hammasi pora bo'ladi. Endi menimcha narxlar endi ko'tarilsa kerakda. Milisalarga endi ularni majburlab ko'chaga chiqarsa, odamlarni ovlasa desa ya nima qiladi hay, xo'ja kursinga ishlaydi-yu, lekin narxlarni oshiradi. Ha, mayda endi bu, tak xulosa. Lekin mana shu o'rtoqlar, bundan tashqari kongress ham hozir Biden bilan pul bermayapti. Ukrainaga yordam uchun aytayapti, birinchi boshponani, chegarani to'g'rilaysan, boshpona qoida qonunlarini o'zgartirasan, keyin senga pul beramiz Ukraina uchun deb aytayapti. Biden ham endi hozir o'zini roziligini beradiganday gapiryapti. Ja 100 foizlik o'zgarish bo'lmaydi-yu, lekin sal bo'ladi deb aytayapti. Mana shu gaplar o'rtoqlar, hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar.